kimyoviy reaksiya tezligi 14 test t 1 va t 2 temperaturadagi demak vaqtlarni nisbati berilgan vaqtlarni nisbati t 2 ni t 1 ga bo'lsam agar 8 chiqar ekan ya'ni t 2 temperaturada t 1 dagidan ko'ra 8 barobar ko'proq vaqt ketar ekan. bu degani t 2 temperaturadagi tezlik sekin degani bu degani t bir temperaturada temperatura yuqoriroq bo'lgan t ikkiga o'tgandan keyin temperatura pasaygan va tezlik sekinlashishi hisobiga vaqt sakkiz barobar ko'p ketadigan bo'lib qolgan demak vaqtlarni nisbati agar sakkiz bo'ladigan bo'lsa tezliklarni nisbati ham sakkiz bo'lishi kerak faqat t birdagi tezlik kattaroq bo'lishi kerak sakkiz marta endi demak vangoffni tenglamasi bor edi alfani darajasida demak t ikki minus t bir endi faqat bu yerda teskarisini yozamiz t bir minus t ikkini nima uchun deganda bu yerda a bu yerda ham t ikki minus t bir yozilgan ekan legin yo'q yo'q teskarisi bo'lishi kerak t bir minus t ikki bo'lishi kerak nima uchun deganda bu yoqqa qaranglar t ikki taqsim t bir berilganku bu yerda to'g'rimi t ikkidagi vaqtni t ikkidagi demak vaqtni time bu vaqt degani t ikki temperaturadagi vaqt t bir temperaturaga qaraganda sakkiz marta katta degani chunki t ikkini t birga bo'lganda agar bu vaqt ko'p ketdi degani nima degani sekin bordi reaksiya degani ho'p agar buni vaqtlari sakkiz marta bir biriga farq qilsa tezliklari teskarisiga sakkiz marta farq qiladi ya'ni t bir temperaturadagi tezlik t ikki temperaturadagi tezlikdan sakkiz marta katta bo'ladi nima sababdan tezlik katta bo'ladi mana bu t bir t ikkidan ko'ra katta bo'lishi hisobiga ya'ni temperaturasi katta bo'lishi hisobiga tezligi katta bo'ladi endi temperaturasi katta degani t bir temperatura t ikkidan ko'ra katta degani bu t birdan t ikkini ayirishim kerak degani musbat chiqishi uchun chunki bu bur qaranglar hammasi o'ttiz o'ttiz qirq yigirma manfiy yo'qku yoki minus qirq minus yigirma degan narsa yo'qku to'g'rimi ho'p o'shanin uchun buni t bir minus t ikki qilib o'zgartirib qo'yish kerak bu yerda ham t bir minus t ikki qilib ho'p endi buni t ikki minus t bir emas t bir minus t ikki qilib yozamiz ha mayli shundiy o'chirib qo'yamiz taqsim 10. Xo'p, endi bu tenglamani ishlab bo'lmaydi t 1 T2 ni qanaqadir son qilib bergan gamma ni bo'lsa x deb beryapti 8 barobar k ni yigikinchisi aytaylik Xo'p, bu yerda agar x 4 ga teng bo'ladigan bo'lsa 4 to'rtni yaxlit darajasi bormi shunaqa 8 ga teng bo'ladigan yo'q 3 uchni ham yaxlit darajasi yo'q 3 uchni ikkinchisi 9, uchinchisi уже 27. 8 ga teng bo'lmaydi faqat 2 da bor bunaqa daraja 2 ikkini uchinchi darajasi 8. demak x 2 ga teng bo'lish kerak va temperatura temperaturalar farqi 30 bo'lish kerak bu mana bu C javob x2 bo'lish kerak temperaturalar farqi 30 bo'lish kerak faqat birinchi temperatura ikkinchisidan ko'ra katta bo'lish kerak Ha? A, a, qaranglar bu yerda mana bu to'g'ri berilgan ekan ruscha variantida t 1 taqsim t ikki ko'ryapsizlarmi bu yerda esa t 2 t 1 bu yerda almashtirib o'tirish shart emas bu uchun mana bu t 2 minus t bir to'g'ri bo'ladi bu to'g'ri bo'ladi bu yoqqa buni qo'yib ishlash kerak bu yerda hammasi to'g'ri bu yerda hech narsa xato emas bu yerda faqat mana bunday qilib qo'yish kerak yoki buni o'zgartirish kerak yoki buni bunga o'zgartirish kerak xullas shunaqa javob s aytaylik mana bu bu masalani ishladik hozir biza bu masalani emas bu masalani to'g'irlash kerak